Voy, do'stlar. Mana buni ko'ringlar. Ko'ringlar, hech hech ko'rinmayapti. Mana safarimizni 119-kuni. Ishoninglar, hamma yoq tuman mana. Bro, you cannot see anything. Ha? You cannot see anything. It's too dark. It's too dark. It's too far. Hozir qayerga qarab ketyapmiz? Ish qilib orqaga qarab ketmayapmizmi? Orqaga. Назад ni. Fuck, fuck, fuck. Do'stlar, ishoninglar, mana bir 15 20 metr mana uzoqlashaylikchi. Mana to'xtab tur mana. Qarab turinglar. Ish qilib orqaga qayta mana ko'ryapsizlarmi? Yur, yur, bo'ldi, hozir qolib ketasan, ko'rinmay qolasan hozir. Do'stlar, mana safarimiz 119-kuni. Hozir Saudiya chegarasiga 80 kilometr qoldi. Bugun inshaalloh yetib olishga harakat qilamiz, do'stlar, kechasi bilan yurib. Inshaalloh, do'stim, aytgancha, do'stlar, qaranglar, buni vizasi hali chiqmayapti. Bilmadim endi qachon chiqadi. Harakat qilyapmiz. Bularni vizasi, bularni davlatda viza kech chiqar ekan, to'g'risi. Umraga borish bularga 1 yillik yo'q ekan, faqat 1 oylik ekan. Hozir shunga harakat bo'lyapti.